Sizmi? Zafar. Necha yil bo'ldi olganingizga? 3 yil bo'ldi. Qancha qo'ysan endi. Nima qilsa iloji bo'lsa, boricha aytavering. Nimaga desangiz, olmoqchi bo'lgan odamda baribir qo'rquv bor-da. Mashina zo'r. Gap so'z yo'q. Necha yil bo'ldi olganingizga? 3 yil, 3 yil. 3 yil bo'ldi. Metandasiz. Metanda. Nechtalik qo'ydirgansiz? O'zi qo'yilgan. O'zini zavodskoyda olgansiz. Ikkita 80 talida. Ha, ikkita 80 talik. 160 tali balon. Qo'shimcha qo'ydirgansiz, Hech qo'ydirmagansiz. narsa qo'ydirgan. O'zini shu zavodga olib Nima qo'yilgan, o'sha zavoddan qo'yilgan. Zo'r mashina, вообще konkretniy. 160 ta necha pul bilan to'layapti metaningiz hozir? 150 ming. 150 ming bilan to'layapti. Necha kilometr yuryapsiz shaharga? 300 kilometr. 300 yuryapsiz. Realni, ha? Real 300 ta. Kansini qo'shasizmi, qo'shmaysizmi? Nima uchun qo'shmaysiz? Misol yozda chiqqanda yozni kuniga qo'shasiz. Qo'shasiz. Chiqqan odamlar rozimi mashinadan? O'zidan so'rang. Mazza qiladi, mazza. Ko'p tanlovlar bo'lgan vaqtida, misol Sunrise'da olgani baribir qo'rqqanda odamlar. Yo'q, zo'r mashina ekan, o'sha payt olgan paytimiz. Afsusdan emasman. Men 12 yil Gazel haydaganman. Gazel biznes, Gazel ana o Next, hammasini haydadim. Lekin bu mashina вообще boshqa dunyo. Texnika bo'yicha baribir tajribasi katta ekan deyman. Shofirchiligingizdan baribir tushunasiz. Gazel endi Raman ustida keladi-da. Bu Resort ustida. Bu Resort ustida. Bu Primoy. Hammasi sal o'ziga. Yo'q, hammasi. Hadoyi yumshoqroq bo'ladi nisbatan. Вообще zo'r, kayf qilasiz. Bu kishi ham Jackson haydaydi. Jackson haydasizmi? Ha, siz bilan bitta gaplashamiz aka. Bir fikringizni yo'q, endi atela mehmon bo'lib keldik Buxoroga aka. Toshkentda. Nimaga desangiz, mashina bo'yicha qo'rquv bo'lishi mumkin, har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Shuning uchun minib yurgan odamdan fikr olyapmiz-da.